Buni nima qilishni ham bilmayman ham. Lekin jonlaring senga juda kerak bo'lsa, rahmat, Perito. Bilasanmi, menda har doim bitta jon bo'lgan. Lekin ularni sen va Momoqoy bilan bo'lishish uning qadrini oshirib yubordi. Balki bitta jon yetarlidir. Bo'la qol, qo'rqoq. O'limingdan oldin yig'lab olmoqchimisan? Yo'q, unday emas. Qoch, jonga tegdi. Qo'lingdan kelsa meni to'xtat.